Assalomu alaykum aziz hurmatli tomoshabinlar. Avvalambor Afg'onistonlik birodaringizning kanaliga xush kelibsizlar. Deyman, men Shamsullo Afg'onistonning Balx viloyati Sho'rtepa tumanidan bo'laman. Aziz do'stlar, mana ko'rayotganingizdek, biz bugun Afg'onistonning Sho'rtepa tumanining mol bozorini siz aziz do'stlarga ko'rsatmoqchimiz. Qo'limizdan kelgancha videoga oldik. O'sha mashhur Asif akamiz bilan birgalikda. Aziz do'stlar, agarda videomiz sizga yoqsa, videomizga bitta like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Do'stlar, Afg'onistonlik birodaringizni qo'llaysiz degan umiddaman. Qani bo'lmasam videoni boshlaymiz. Mana do'stlar, mana shu uchta 70 ming afg'oniga olingan, ya'ni 69.500 afg'oniga olingan. 69.500 afg'oniga mana shu 3 talasi olingan. Qimmatmi, arzonmi, uni ham kommentariyada yozib qoling. O'smirav qancha yoshingda bo'l, O'smirav? 1 yashar 3sanmi? 1 yashar ekan mana do'stlar. Erkak, hammasi ham erkak. Buqa do'stlar. Arzonmi, qimmatmi, inshaalloh kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana shu 3 ta do'stlar. 69.500 afg'oni, dollarga qancha bo'ladi inshaalloh yozib qoldiramiz. Do'stlar, videomiz yoqsa videomizga bitta like, kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmanglar inshaalloh. Har bir like'ingiz, har bir obunangiz bizlar uchun muhimdir, birodarzlar. Mana do'stlar, qoralar buqamiz ham 45 ming afg'oni narx qo'yilgan ekan. Qoralar buqamiz do'stlar. Mana arzonmi, qimmatmi, uni ham yozib qoldiringlar birodarlar kommentariyada. Do'stlar, bizlarda taroziga solinmaydi. Masalan, mana shunday ko'z o'lchagi bilan olinadi. Mana shunday buqalar, qoralar buqa, masalan, urg'ochi bo'lsa, nima bo'lsa, shu qassoblar ham so'yadigan bo'lsa, masalan, kelib o'lchamaydilar. Turgan joyda o'lchamaydilar, lekin go'sht sotayotganda o'lchaydilar, 1 kilo, 2 kilo o'lchanadi. Lekin men bunday olayotganda qassoblar ko'z o'lchagi bilan oladilar. 45 ming afg'oni narx qo'yilgan ekan. Mana shu qoralar buqamizga do'stlar. Oqola dedim, qoralami? Uni ham yozib qoldiring birodarlar. 45 ming afg'oni dollarga qancha bo'ladi, uni ham yozib qoldiramiz inshaalloh. Mana do'stlar, yonida mana shumi? Mana do'stlar, sutli ekan, sog'ib yurgan sigir ekan, mana yonida nimasi? Uzoqchasi. Mana do'stlar, 50 ming afg'oni narx qo'yilgan ekan. 50 ming afg'oni, Afg'onistonning puliga. Dollarga ham qancha bo'ladi inshaalloh yozib qoldiramiz birodarzlar. Mana do'stlar, yana bitta buqamiz 30 ming afg'oni narx qo'yilgan ekan. Bu buqaga ham mana ko'rayotganingizdek 30 ming afg'oni, Afg'onistonning puliga. Inshaalloh bir bozorimiz qanday bo'lib o'tadi, hammasini bir ko'rsatib o'tamiz. Haddishkada qoling birodarzlar. Sizlardan like, bizlardan video. Like'lar soni qancha ko'p bo'lsa, kanalimizda videolar soni ham shunchaki ko'p bo'ladi birodarzlar. Mana do'stlar, bu buqa ham 45 ming afg'on ekan. Mana Afg'onistonning puliga, mana bu buqaga ham 45 ming afg'on narx qo'yilgan. Mana ko'rayotganingizdek. Mana do'stlar, mana bu buqamizga ham 50 ming afg'on narx qo'yilgan, mana ko'rayotganingizdek. Arzonmi, qimmatmi inshaalloh yozib qoldiring birodarlar kommentariyada. Afg'onistonda mol bozori do'stlar. Juma kuni bo'lib o'tadigan mol bozorlarimiz. Do'stlar, mana 50 ming afg'on qo'yilgan ekan. Mana bunga 50 ming afg'on narx qo'yilgan. Mana buqa ko'rayotganingizdek. Yomon ekan lekin. Mana Afg'oniston puliga 50 ming afg'oni. Mana bu buqaga 50 ming afg'on qo'yilibdi. Mana bu esa 38 ming afg'on do'stlar. Afg'onistonning puliga. Ko'rayotganingizdek. Mana yosh buqalar juda yaxshi. Bizlarda o'lchanmaydi do'stlar. Mana shundayligiga ko'z o'lchagi bilan oladilar. Mana shuncha dedimi, o'zlari kelishib olishadilar do'stlar. Bizlarda mol bozor mana shunaqa. Ba'zi joylarga lekin taroziga solinib olinar ekan, menimcha shunaqa. Inshaalloh videomizni ham shu yerda to'xtatamiz birodarzlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, videomizga like, kanalimizga ham obuna bo'lib qolishni unutmanglar. Inshaalloh bundan ham yaxshi videolar qo'limizdan kelgancha har hafta mol bozor videolaridan qo'yib boramiz. Yigirma yetti ming allanmasi, 27 ming afg'on aziz do'stlaringiz obunachilari, 27 ming afg'oniga. Arziydimi, arzimaydimi? Uni kommentariyada yozib qo'ying do'stlar. Mana aziz do'stlaringiz obunachilar 35 ming afg'oniga bo'lgan.
35 ming afg'oniga mana shu. Bozor juda ham arzida. 35 ming afg'oni bo'libdi do'stlar, aziz obunachilar. Mana bu 35 ming afg'oniga O'zbekistonda qimmatmi yo arzon kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. Sonra tartıyor. Anne, ulan ne be? Gelen yaz baba tamam. Ay. O'ntasiga 40 ming afg'oni deyapti aziz muxlislar. 10tasiga 40 ming afg'oni. 10ta qo'yga. Mana 10tasi 45 ming afg'oniga berildi do'stlar, savdo bo'ldi hozir. Barakasi berildi. 45 ming afg'oniga 10tasi. Mana şunu üstüne. Ya endi gelen bolma onu katıp hem har sözüm yok olmuyor. Bar. Har olur. Bar. Netçüyü de vereyim bolar diysen. Ay bir elden koydum. Hayır, kalan yok. Kalan yok. Belli oldu mu sana? Sen niye adam sen? Hayır. Var dedin çıkarma. 4670 oldu. 70 oldu. Ottan kim oluyor da canım? 4670 afg'oni. Bitta eshki. 4670 olsa bana 40 5 6 7 bana bu 70'in 4600 yeni men veririm sana. 4600. 4600. Kulun ver yana. Kulun ver yana. Kulun ver yapala. Ay dengme. Oraya yakşam yapayım. Mana mashhur qassob bobomiz Qarabdagi 4670 afg'oni eshkini olib keldi.